Assalomu alaykum barchaga. Demak, bugun sizlar bilan tub va murakkab sonlar demak, bir-biridan ajrata olishni o'rganamiz. Demak, agar natural son faqat ikkita bo'luvchiga ega bo'ladigan bo'lsa, bu sonlar tub sonlar deyiladi. Endi faqat ikkita bo'luvchi deganda faqat birga va o'ziga bo'linadigan sonlar nazarda tutilyapti. Demak, bu tub sonlarga biz kirishimiz mumkin ekan. Mana 2 dan boshlab, mana 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, deylik 19, 23 va hokazo sonlari. Bular agar bo'luvchilarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, bular hammasi faqatgina birga va o'ziga bo'linadi. Endi demak, bizda murakkab sonlar tushunchasi. Murakkab sonlar tushunchasi, agar natural son ikkitadan ortiq bo'luvchiga ega bo'ladigan bo'lsa, bunday sonlar murakkab sonlar deyiladi. Ya'ni tub bo'lmagan sonlar murakkab sonlar, ya'ni bo'luvchilari ikkitadan ortiq bo'lishi kerak. Bu ta'rifga asosan birinchi bo'lib, demak, murakkab son deyishimiz bo'lgan son bu 4. Ya'ni masalan 4 ni bo'luvchilarini yozib chiqadigan bo'lsak, mana 4 raqamini bo'luvchilar. 4 raqami 1 ga bo'linadi, 2 ga bo'linadi va 4 ga bo'linadi. Buning bo'luvchilari soni 3 bo'lyapti. Demak, bu murakkab son hisoblanadi, masalan. Yoki 6 ni bo'luvchilarini yozib chiqamiz. 6 1 ga, 2 ga, 3 ga va 6 ga bo'linadi. Yoki 12. 12 soni ham bizda 1 ga, demak, 2 ga, 3 ga, 4 ga, 6 ga va 12 raqamlarga bo'linadi. Bular hammasi murakkab sonlar. Demak, bizda murakkab sonlar boyagi ta'rifdagidek, agar natural son ikkitadan ortiq bo'luvchiga ega bo'ladigan bo'lsa, bularning hammasi murakkab sonlar bo'lar ekan. Endi bizda bitta savol tug'iladi. Demak, yuqoridagi mulohazalardan demak xulosa chiqaradigan bo'lsak, bir soni tub bo'ladimi yoki murakkab bo'ladimi degan savol. Bir soni tub sonlarga, murakkab sonlarga ham kirmaydi. Tub ham, murakkab ham emas bu bir sonimiz. Demak, bizda tub va murakkab sonlarni bir-biridan ajrata olishni mana shu demak maxsus usuli bor. Bu usulning nomi demak Eratosfen g'alvari deb ataladi. Eratosfen g'alvari deyilishiga sabab o'sha Yunon olimi Eratosfen tub sonlari aniqlashi deylik eng oson usulini o'ylab topgan desak adashmagan bo'lamiz. Endi Eratosfen g'alvari qanaqa usul? Masalan, hozir bizda misolda ko'raylik. Bizning misolimizda mana 18 dan 51 gacha bo'lgan natural sonlar orasidagi tub sonlarni toping degan savol misol berilgan bizda. Endi 18 dan demak 50 gacha bo'lgan barcha natural barcha tub sonlari aniqlashimiz kerak. Masalan, bu raqamlarni ketma-ket yozib chiqamiz mana. Demak, mana 18 dan 50 gacha bo'lgan barcha sonlarni yozib oldik. Endi bular orasida tublarini aniqlashimiz kerak. Demak, Eratosfen g'alvari usuli qanaqa o'sha demak tub sonlarni qanday aniqlaydi? Bu yerda biz bu sonlari orasidan barcha murakkab sonlarni o'chirib tashlaymiz. Shunda faqatgina tub sonlar qolib ketadi bizda. Birinchi o'rinda mana bu juft sonlari hammasini o'chirib tashlashimiz mumkin. Nimaga? Bular hammasi murakkab sonlar. Mana bular hammasini demak belgilab qo'yamiz. Bular hammasi murakkab sonlar. Chunki bular hammasi albatta 2 ga bo'linadigan sonlar, ya'ni 2 ga karrali sonlar. Mana. Demak, hozircha mana bu juft sonlarimizni sonlari orasidan, ya'ni
to'plamdan chiqarib tashladik. Endi bizda 19 soni tub son, 21 soni murakkab, chunki bu son 3 ga bo'linadi. Endi barcha 3 ga bo'linadigan sonlar belgilab chiqarib tashlaymiz bu yerdan. 3 ga bo'linadigan sonlar 21, 27, demak bizda 33, demak 39, 45 sonlari mana bular ham murakkab chunki 3 ga bo'linadi. 23 tub son, 25 murakkab chunki 5 ga bo'linadi. 35 murakkab chunki 5 ga bo'linadi. Va demak bizda boshqa hozircha murakkab son yo'q va bular orasida demak 23 dan keyin 29 tub son ekan. 29 dan so'ng 31, 31 dan so'ng 37, 41, 43, 47, 49 ni biz murakkab sonlarga kiritamiz. Nimaga? Chunki 49 soni demak 7 ga bo'linadi. 7 kerak. 7 49 degandan kelib chiqishi mumkin. Demak mana bizda tub sonlar 18 dan 50 gacha bo'lgan sonlar orasida tub sonlar 19, demak 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47 sonlari murakkab sonlar ekan. Mana shu usul yordamida demak tub sonlari aniqlashi osonroq, yo'lga qo'yishimiz mumkin, osonroq amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi.